Hamaga salom o'rtoqlar, dobry vechir. Juda ham ko'p direktimga savol berishdi. Va hozir hammasini ochiqlayman, javob beraman bitta qilib dedi-yu. To'g'ri, biz Italiya bilan parfyum chiqardik. Juda ham hidiga gap bo'lishi mumkin emas, maqtamayman. To'g'ri, o'zimni tovarim, lekin maqtashga arzigulik shlifi juda ham uzoq-uzoq turadi. O'g'il bolalarga ham erkak ya'ni ayollarga ham to'g'ri keladi. Ya'ni unisex deyishadi, ko'hillari ham o'shanaqa. Xullas, aytmoqchi bo'lganim, buni butun dunyo bo'ylab biz chiqazdik, inshaalloh tarqalyapti. Endi duty free'lida ham va butun dunyo bo'ylab endi topishingiz ham mumkin bemalol. Magazin profilini ham xullas, o'rtoqlar, o'zimizda O'zbekistonda aynan bitta magazinni topishingiz mumkin, balkim boshqa magazinlarga ham tarqatarmiz. Lekin hozirgi kunda hozir profillarni belgilab qo'yaman, bemalol qiziqqanlar topishingiz mumkin. Bir sirni aytaymi? Mana shlifimdan qilingan bu parfyum judayam o'zim bunga alohida urg'u berib, o'zim kidlarni tanladim va butun dunyo bo'ylab Miravoy brendga harakat qilamiz. Butun dunyo bo'ylab topsanglar bo'ladi endi. Agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butun qavslarda mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan gainerlarimiz boshlanadi. Proteinlarga aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyola 900 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lum bir rollari bilan olinglar, aksiyani bombasini qilib beramiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10 tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzon qilib beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastakalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Bittik yürü. Bittik. Ağzını okuttu. Çeynimize getirir kaldı. Ha, bu aşkı yerin değil mi indi? Good boy.